Xo'p do'stlar, mana ko'rdinglar, bozorda iloj boricha sizlar so'ragan mashinalarni ko'proq qilib chiqarishga harakat qildik. Bitta like bosib, Telegram va Signal adresiga qo'yinglar, kapalaklardan so'raganlarga kapalaklardan. Kia Bongo so'raganlar, Kia Bongo Starex motorlardan so'raganlarga albatta Starex motorlardan ham sumka qildik. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Video juda ham qiziq bo'lgan, minati ham juda ko'p. Albatta bir 30 tacha mashinani sumka qildim. Mana shu videoning o'zida ham. Xo'p, bugun yakshanba kuniga Farg'ona mashina bozordamiz. Albatta haftaning 16-yanvar o'rtoqlar. Xudo xolasa bugun erta indinga mashinalarni hammasini iloji bo'lsa yangi videolarni ko'rsatishga harakat qilaman. Hammaga omad, sog' bo'linglar. Yana bir narsani aytib ketaman video davomida o'rtoqlar, 1 yilga variantga Kia Bongo Hyundai Portier avtomobillar bor. Oldindan 5000 dollar bersangiz Hyundai Portier avtomobil bor, 1 yilga Kia Bongoga 6000 dollar bersangiz qolganini 1 yilga variant qilib beradi. Bunaqasi hali chiqdi yo'q. Sog' bo'linglar, videoni ko'ringlar oxirigacha. Omad hammaga. Yarmi variantda ko'riladi. Bunisiga 5000, bunisiga 6000 mi? 6000, 6000 ham bo'laveradi. Mana 6000 dollar pullaring bo'lsa, bunisini ham 1 yilga variant qo'yib berar ekan. 5000 dollar pul berib qolgan variant qilamiz desa, 1 yilga ham beralamizmi? Sizning hurmatingizda. Meni hurmatimda? Bo'ldi, o'rtoqlar, eshitdilaring. 1 yilga variant qo'yib berar ekan mana 5000 dollar oldindan bersa, qolganini 1 yilga variant qilib berar ekan. Unda Porter avtomobil dubl kabinalisi. Yili 2010. 2010 yil 1200 mi bu? Kia Bongo avtomobili Zetermiz 1200 ya'ni old resolidan naqd pul 8400 qilib yuborsin ha. Ha 4000 mang 4000 deb to'ram, nima qilasiz? Hop. Azishim bag'i. 7000 pul bora chiqsin ekanda bo'lsa. Bo'ldi. Assalomu alaykum, Sog'sozda internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Milokstor 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zim oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joy namozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joy namozlari ham juda kashtinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikin, yo'qmikin deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Vijdonlik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'lig'i kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Yili necha aka bu? 11. 11 ha? Xo'p, 2011 yil Kia Bongo so'raganlar, Kia Bongo avtomobili TNT bortlisidan. 1 tonnalik. Kraska bormi aka? Kraska toza deyishgan. Ha, kraska toza deyishgan. Sizda bo'lmagan, ha? Sizda bo'lmagan. Kanisinlari bor mana. Sidinasi qiziydi albatta. Undan tashqari bakoyi ham qiziydi aka. Bar bor, xudo xolasa tepalarda luki bor, elektr paket. Kanisini ishlaydi. Meta ham bor. 138 talimi bu? 138 talimi motorda. Ten tepasi yig'ishtirilarmi aka? Ha. Ten tepasi yig'ishtirilmaydi, yangi yig'ishtiriladi. Ha, bunday ko'tariladi. Bo'ldi. Bort uzunligi qancha? 275. 285 ligidan aka. Ha. Ramasi butun. Umrga unakimi bu? Umrga. Ha, umrda o'zi 285 ming yurgan. Rol regulovka bor albatta mana. Elektr paketlar. Xullas hamma yo'q joyda 138 tali motorda. Bu narx qancha endi aka? 13 ming so'rayapsiz. Kami bor. Bozor narxi qildimi? 11 ming narxga bermadim. 11 ga bermadingiz, xudo xolasa. Ozgina qo'ssa yurgizdiramiz mashinani. Xudo xolasa. Variant bormi? Yetmaganiga? Kelishamiz. Kelishamiz-a, bir yarim pulini bersa, qolganini variant qilib beramizmi? 2 choyga ko'p kelmas. Bir narsasini sotib qilmaguncha mashina bo'lsa, bir teram qolaveramiz, ha? Kelishamiz. 7000 pul bora chiqsin ekanda bo'lsa. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 99 lik 859 87 71 ga qo'ng'iroq qilaversa o'rtoqlar 7000 dollar pullaring bo'lsa mana. Generalni bo'ladimi aka bu? Ha? O'zi generalni ha? 30 olatdi endi. Bo'ldi. Bo'ldi. 2004 yil Hyundai Portier avtomobilini dubl kabina, ya'ni 2 eshikli, 4 eshikli. Metallari bor, tentga ruxsati bor, tentli, bortli.
Balolar yaxşı oldu sakat iske bana. 566 bin yürgen. Kondisyonerleri var. Kondisyoner sonra gelirler elbette. Kondisyoner var. Orkası da hem sizin fotoğrafı var. Benim ola 6 kişi geçseyiz bula. Ondan taşlar köprü olan geçseyiz bula. Yendi. Minimal 6 kişi. Elektro paketler elbette. 2000 kort. Balon kulakları. Metanı bor. Ramaları bütün. Metalları bor. Ne işte bu metan balonu ne ki? Kraska? Strashniy bo'lmagan, ha? Xo'p. Kosmetika bo'lgan? Narx qancha endi bu? Baka yo'q emas, 9200. 9200 deyapmiz. Narx pulga 8 ga berib yuboramizmi? Narx 8500. Narx pul tur. 8400 qilib yuborsin, ha? Ha, 4000, 4000 deb to'rang, nima qilasiz 4000? Xo'p. Hazir shabaga. Ya ya. Hazır hazır. 8.5 pulu varsa qursun ha. Kimyo. Kimyo. Qancha narsa? 13 ming so'raydi. Bo'ldi. Telefon qilishadi, xudo xolasa. Telefon nomer 91. 91lik 656. 1448. 1448. 5000 dollar pul berib qo'ygan variant qilamiz desa, 1 yilga qilib beralamizmi? Sizni hurmat. Benim hurmatimdan? Bo'ldi, o'rtoqlar, eshitdilaring. 1 yilga variant qilib beradi ekan mana. 5000 dollar oldindan bersa, qolganini 1 yilga variant qilib beradi ekan. Unda Porter avtomobil dubl kabinalisi. Xo'p. Bitta-bitta like bosib qo'yamiz endi shu joyiga. Xudo xolasa. Bunisi necha yil aka? Yili 2010. 2010 yil 1 tonna 200 mi bu? Kia Bongo avtomobili Z-termiz. 1 tonna 200 ya'ni oldi risolidan. 2 ta risol, zavodskiy risol bo'ladi. 3 ta qilib qo'yasizmi? Qo'shtirib qo'ydingizmi? 1 tonna 400 qilib qo'yganmiz. 1 tonna 300 qilib qo'yganmi? Har bitta risol 200 g/mi? Xo'p, 503 km yurgan Baku avtomatik qulflanadi. Bekiladi mana. Elektro paketlar, rul regulovkasi bor albatta. Bir 180 talimi bu? Kondisionerlar var, sidena qiziydi. Ondan tashqari Bakulari, a? 180 talik, ana to. 180 talik orqasida joy bor, o'rtada bor. Tepalarni ko'rasizlar, luklari bor albatta. Mana variantga so'raganlar juda ko'pdi. Mana variantga 1 tonna 200 ligi. Mana metallari bor. Balonga orqa balonni yangi qo'yib qo'yishdi. Zapaska balonigacha bor. Ya'ni mana ikkita zapaska baloni bor. Rasa olman toshibdi. Hidiga yotibdi mana. Oyoq qo'yib, yemalo chiqsangiz bo'ladi. Bortun uzunligi o'rtoqlar, buni bortun uzun 3.20 ligidan. Agar orqasida spalni bo'lmasa 3.40 bo'ladi. Zapaska balonlar ko'rsatdim. Orqa balonlar to'liq yangi ekan. 2 ta metani bor. 200 talik aka bu? 200 talik. Tixonlar ham yangi kiydirilgan ekan mana. Narx qancha aka? 13? 13200 deyapsiz. 13200. Kami bor. Xudo xolasa, necha pul qilishdi aka? Hali narx bo'lgan yo'q-a? Kelishilgan narx sotadi. Narx pulga qancha berib yuboryapmiz endi xudo xolasa? Atrofida qancha? 12? 12.5 atrofida. 12.5 atrofida narx pulga berib yuboramiz. 2 ta metani bor. 138 tali motorda. Variantini ham qilib beramiz buni ham. O'sha gap, ha? Bo'ldi. Buni ham varianti bor ekan, buni ham varianti bor ekan. Bir yilga variant qo'yib beramiz buni ham. Yarmini bersa, yarmini variant qo'yib beriladi. Bunisiga 5000, bunisiga 6000 mi? 7000.
6000 ham bo'lar edi. Mana 6000 dollar pullaring bo'lsa, bunisini ham 1 yilga variant qo'yib berar ekan. Kelishilgan naqta albatta. Qo'ng'iroq qilinglar, kelishilgan naqta sotiladi. Ikkita orqa balonni yangilab qo'yibsiz aka. Yangi ekan orqa balonlar. Bo'l, telefon nomer bitta. Bo'ldi. Bozorni bersa aka, sog' bo'ling. Xo'p. O'tib keyingi yakshanbami? Masalan, hozir bugun yakshanba bo'lgan bo'lsa, Namanganda ham bozor, Sergelida ham bozor, Samarqandda o'shga ham o'tib qolishi mumkin. Har xilda endi. Holatga qarab almashtirib, almashtirib kelasizmi? O'tgan bozorga ham yo'q masalan. Nimalarni ish bo'lyapti? Nima uchun valiyaga chiqaraveryapti? Biz ham so'rayapmiz. Xo'p, 14 ga 15 Honda Porter avtomobil o'rtoqlar. Mincha tanaq bu. Tayyorlanganmi? 14. Og'zini ochib turing muzikan. O'chirib qo'ying qani. Qancha? 105 ming yurgan Honda Porter avtomobili. Xo'p, 33 talik motorda. Sidinalari qizmaydimi aka? Yo'q. Xo'p, pulti bor, ha? Pulti bor. Bort uzunligi? Bort uzunligi 285. 285 to'ppa to'g'ri. Tenti bormi aka? Tent ruxsati bor, ha? Yangi balon qo'yilgan, yangi akkumulyator. Yangi balon, yangi akkumulyatorlar qo'yilgan. Mana sizning mashinangizga keldik, quyosh charaqlab ketdi aka. Mashina o'zining nomingizda. Mashina o'zingiz nomingizda. Saka diskami? Kalpa ekan. Quyosh chiqqanmi qarang. Narx qancha endi aka? 15.5 so'rayapmiz. 15.5 so'rayapsiz. Faqat aka. Dizelda mashina, ha? Nechta rasul qilyapti? 110 tada. 110 ta. Metanni o'tib berasizmi? Yo, metanni emas, endi 15.5 o'tib beramiz. Metanni o'tib beramiz. 15 dan yarimni o'tib berasiz. 15.5 dan o'tib beraman. 15.5 dan o'tib beramiz. Qancha puli bor chiqsin? Bozor qildimi o'zi? Bozor bo'lyapti. Nech pul qilishdi aka? 13.5 ga bermadim. Ha, o'sha rasa metanni so'rashibdi-da sizdan. Ha, o'sha metanni so'rashibdi. Chicha qo'sib yurgizdiramiz, ha? Qo'shib yuboramiz. Yo, bermaganingizga berasizmi? Naqd pulga. Yo, yo. Variant bormi? Yo'q, faqat naqd. Mashina bo'lsa barter qilib, qolgan yetmagan kelishib. Faqat naqd. Ha, bor deb turavering har zamonda aka. Telefon nomer? 99. 99 lik. 640. 640. 44. 44? 26. 26. Kam oldim. Kam oldin. Yaxshi aka. Kraska bo'lmagan mashina? Kosmetika bo'lgan, ha? Kosmetika bo'lgan, ha? Ular bo'lib sirashni kaltak. Ular yer kaltak yemagan mashina. Bo'ldi, gap yo'q aka. Bozorni bersak aka, sog' bo'ling. Xo'p, 2007-yil Honda Porter avtomobili. Xo'p, bort uzunligidan, bort uzunligi, ya'ni Honda Porterlar bortining uzunligi, ya'ni orqasi spalnisi bo'yiq bo'lsa, 3 10 bo'ladi. Mana motor holati, Starex motor qo'yib qo'ygan o'zi. Ko'pchilik Starex motor qana bo'ladi, mana Starex motor mana shu bo'ladi. Reduktor metanga magnitofonlar qo'yilgan, kondisionerlar bor albatta. Xullas. Metana bor. 80 tali metan aka. Starex motor. Ikkita zapaska balon, kichkinasi, kattasi. Uzunidan aka, na bort uzunidan. 3.10 mi? 3.15. 3.15. Bu yetdimi aka? Yetdi. 191 ming yurgan. Chexollar bo'lgan. O'zingiz nomingizda mashina aka? Ha, o'zimda. O'zingiz nomingizda. Narx qancha edi? 11700. 11700 kami bor, kelishamiz. Nech pul qilishdi aka? 10.5 o'tdi-da. 10.5 bermadingizmi 10.5 ga? Qo'shib yuradi. 10 tepasida ekan-da, xullas, ha. 10.5 tepasida. Telefon nomeringiz 97lik 337 55017 ga qo'ng'iroq qilishadi. Mashina bo'lsa barter qilamizmi? Devo bo'lsa? Devo bo'lsa qilaveramiz. Bir 6000 7000 puli borga ham kelishtirib qo'yaramizmi? 1 oy 2 oygacha. 1 oy 2 oygacha variant qo'yib beramiz, xudo xolasa. Tenti bormi aka buni? Yo'q, tenti yo'q. Shu holatda? Bo'ldi, bort tenti yozilgan. Ozgina variantini qilib beradi ekan mana. 2007 bu, ha? 2007-yil Honda Porter avtomobili. Motor qanaqa aka buni? Motor o'g'irlanmadi. 26 talik, ha? 23 talik. Bu qarang, dizeldami? Ha, dizel. Dizelda. De. 2006 ga yetdi.
277000 yurgan albatta qani senelar bor magnetofon o'rtada bar orqasida joyi bor edi. Rul regulyovkasi elektropaketlar xullas hamma yo'q ishlaydi. Motorda rasxot yo'q aka. Motorda rasxot yo'q albatta. Tentlisi, tent qo'yib olsangiz bo'ladi albatta. Bortli o'zi aslida borti balantroq qo'yishgani. Tent borti yozilgan, aka. Aka bu dizeldami? Ha, dizel. Nechta rasxot qilyapti? 8.5-9 tagacha bormaydi. 2.5 tonna yuk olaverib bemalol. Narx qancha endi buni? 12 deyapsiz, kelishamiz. 7 ga? Ana, baho qilyapti, deyapti. Necha pul qilishdi o'zi buni, aka? 8000. 8000, 8.5 naqqa berasmi uni? Yo'q, yo'q. Bermaysizmi 8.5 ga? Ozgina qo'shib yuradim. Hali ancha bor. Qancha? 9 atrofida yuradi aka mashina. Kelishib qolsangiz. Kelishib qolsangiz, ha? Bo'l, telefon nomeringiz? 90lik 405 0201. 5000 pul borga variant beramizmi? Yo'q, yo'q, variant. Mashina bo'lsa barterga? Yo'q, yo'q. Siz o'zi mashina 8.5 naqd pulga berasizmi? Yo'q, yo'q. Qo'shsa yuradi, ha, mashina. Bo'ldi. 8.5 ga qo'shsalaring yuradi ekan mashina, o'rtoqlar mana. Bozor narx qildimi o'zi buni aka? Nech pul qilishdi buni o'zi? 8000 qilishdi, ha? 8000 qilishibdi. 8.5 ga qo'shsalaring sotadi ekan buni. Hyundai Porter avtomobili albatta. 2010-yil Hyundai Porter avtomobili. Bortlisidan Salarkadami aka? Salarkada. Nechta rasxot qilyapti aka bu? 10 ta 11 ta rasxot qiladi. Bu balonlar yaxshi ekan. 252000 yurgan. Sidina qizida bakovoy, konditsionerlari, undan tashqari o'rtada bar, orqada joy, chexola yangilangan. 26 talimi aka motor? 26 talik o'ziniki radnoy motori. Rol regulyovkasi, pulni tejab qo'ygan, endi o'ziniki. Elektr paketlar. Bir qo'l mashina. Siz olib kelgansiz o'zingizda? Ha, o'zim. Metan yechib qoldingizmi uni? Metani yo'q. O'zi bo'lmaganmi oldi? Tentli bortli ekanda bu aka, ha? Ha. Mashina o'zingiz nomingizda ekan, to'g'rimi? O'zingiz nomingizda bort uzi 285 likdan orqasida joyi bor edi mana. Kraska bor mashinada? Toza, narxi qanchaga? 12000. 12000 kami bor. 12000 dollar. Bozor narx qildi? Yo'q, ishlayapti. Ishlayapti, hali bergingiz yo'q, ha? Qancha puli bor chiqsa aka? Naqdga. Naqdga. Qancha? O'sha 12 tushirib beramiz-da, kelishamiz. 10 atrofida chiqsa olsinmi? Metanga o'tib berasizmi? Metanni o'tib berasiz, ha? 10.5 tepasida chiqish ekan-da, bo'lsa. Telefon nomeringiz? 99lik 324 14 15. Mashina bo'lsa barter yo'q, ha? Bo'ldi, bozorchi bo'lsangiz. 2008 Hyundai Porter avtomobili, kosmetika bo'lgan? Kosmetika bo'lgan. Tentga ruxsati bor, tenti ham bor. Xolasa tentni yechib olib qolamiz. Xolasa metanni ham yechib olib qolaveramiz. 80 talik metan. Ha, 2 80 talik metan baloni bor. 207000. Ha, 207000 yurgan. 203000 ha? 203000. 203000 yurgan. Bir ko'rib qo'yinglar bo'lmasa aylanib. 203000 yurgan. Sotiladi deyapti, albatta sotiladi. Tentlari yangi, o'rtoqlar. Bir narsa aytib o'taman. Tent kerak bo'lmasa, tentini olib qolishadi, pulidan chegirishib oladi. Bu taraflari ham bor, xohlovchilar uchun. Salonini qaranglar, endi salonga haqiqatan gap yo'q. Yangi sidinalar, rollar dahshat. Puliga arziydigan mashina qilib qo'yishibdi. Olgan odam ham nolimasdan mazza qilib minadigan mashina. Konditsionerlarigacha bor albatta. Rol regulyovkasi, elektr paketlar, ya'ni oynani tushirib ko'taradigan ruchkachalarigacha bor. Metani bor. 12 balon. 15 ga 12, soldavabka bo'lmagan, ramasi butun. Mana tenti bor mana.
baholadılar. Ramaz butun. Bir tane var. Bir de havas kı mini doğa maşina. Ne çıplayın deki? 13 binden şu biremiz. 13'ten şu biremiz. Kime var? Yok, uzar yok. Rama bütün. Taza maşine. Telefon numarız? 91'lik. 111. 37-82. 37-82'ye çıkış uğradı. Karayın bu numaralar var şimdi. Yetmek olsa kilişemiz mi? Var yani telefonla şiş olsun. Telefon kılış olsun. Kiliş var orasılar. Maşinimizi var tenek var uğramız ha. Bu oldu. Hop. Farg'ona. 2009-yil Hyundai Porter avtomobili. Bu bortlisidan metani bor 2 ta. Rezinka qo'yib qo'yilgan, ya'ni rezinka tashalganidan. 2008 ga 2009. 317 ming yurgan. Konditsionerlari bor. Baribir orqasida joy yo'qda, ya'ni bort uzunidan. Rul regulovkasi, pollik radnoy elektropaketlar, ya'ni oynani chiqib ko'taradigan knopkasi deyiladi. O'zbekchasiga. Ondan tashqari balon holatlari srednik 100 talik metan. Bu 100 talik mi? 2 100 talik. 2 100 talik metan baloni bor. Zapaska 2 ta bor. Rama butun. Ya'ni borti uzun. Uzunidan. Resor dabavka bo'lgan. Resorni qo'shtirilgan albatta. Mana shuncha avtomobil. Hozir o'tamiz aka u tarafga. Narx qancha endi aka? U uzunidan. Uzuni, bortdan uzunligi 3.15. 3.15. Xo'p, motor. 26 tali motorda narxi? Narxi 12 mingdan tushib beramiz. 12 dan tushib beramiz. 10 ming puli bor chiqsa, qolgani kelishaveramiz. 10 ming puli bor chiqsa, kelishtirib yuboramiz, ha? Bo'l, telefon nomeri bitta. Udar bo'lib, strashni kaltak, orqa mustav ovoz chiqadigan narsalar yo'q, ha? Ortiqcha shum yo'q. Bo'ldi. Bunisi necha? 9 mi bu ham? 2009-yil Kia Bongo avtomobili 1 tonnalikdan. 138 talik Remy motori o'ziniki. Bu ham, ha? 2 ta 80 talik metan baloni bor albatta. O'rta uzunligi 285 ming yurgan. Ha? 106 ming yurgan. 285 bort uzunligi. 9 mana bunisi ham. 106 ming yurgan. Kia Bongo avtomobili. Konditsionerlari bor. 138 talik orqasida joy chexollar yangilangan. Kosmetika bo'lgan, ha? Rul regulovkasi yo'q bunda. Balon holatlari. Qattiq balon, ya'ni yukti baloni shu bo'ladi o'zi asosiy. Yuk baloni shunaqa bo'ladi. Kelganda ham o'sha qayerdan kelsa ham, o'sha yerdan kelganda ham xuddi shunaqa balonda keladi. Kraska bo'lganmi bu? Narxi. Bu ham 12 ming. Bu ham 12 ming. Buni ham kelishtirib beramiz-a. Kelgan odamni qaytarmaymiz, xudo xolasa. To'g'ri, o'ta zo'r chiqqan. Ovoz umuman yo'q. Motorda. O'tatganingizda? Yo'q, ishlari qanaqa? Yo'q, yemaydi. Yo'q, yemaydi. Chiqib turgandaqa bo'ladi, yurg'izib qo'ysangiz umuman ovoz yo'q. Bo'ldi, 2 ta metani bor. Qancha yuryapti aka shunda? 250-300 yuryapti. 250-300 km yuradi. Bemalol 2.5 tonna yukni ko'taradi, xudo xolasa. Bular hammasiga bitta nomer aka. Nomeri tizmi o'zi? 91lik. 91lik. 111. 111. 37-82. 37-82. Xudo xolasa uyaltirmaydi mashinalarimiz, ha? Tent kerak bo'lsa, tent kerak bo'lsa topib beramiz. Topib beramiz. Qo'shimcha addenda pul to'lanadi tentga. Bo'ldi. Qo'ng'iroqlar o'rtoqlar, shunaqa Kia Bongo, Hyundai Porter
Ben başka turdaki otomobiller, hamas bor. Bir tonnalik. Bilasizlar, bir tonnalik Kia bo'lmaydi, undan tashqari 1 tonna 200 lar oldida resol bo'ladi, ularda resol bo'lmaydi. 432 85 bo'ladi, lekin 1 tonna 200 ligininga 320 yoki 340 bo'ladi. Albatta, orqasida spalnisi bo'lsa. Mayli, ja maqtadingiz, o'tashini bir eshitdingchi. O ne kim? Ağzını işitiyorsun? Başım yok ama sen? Bugün miye koyuldu. Rakıdan sakladın. Hakikaten ağzı yok ki. Elektromobil mi bu? Ya. Hazır. Bu oldu ki. Bozor versin. Nereye ne söylüyor? 22 daha olamız. Hop dostlar. Farkına boşuna bozordayız. Üçüncü kısım gel. Bu üç adım ki. Bunu yili neçe? 10. 10. Bol da olayımız bunu. Hop. 2000 yıl ortalar. Dizel motor, Hyundai Porter avtomobili. Kapel aglisinden sonra geliyor. Elbette kapel aglisi. Orkasında joy var. Dizel motor. Tak. 26 tane. 26 tane motorda. 130 turmin. Elbette yürüyen maşın ekip kaldı yoktu. Satıldı mı? Ne çıpır oldu? 23 milyon. 23 milyon bu bana ortalar. Ne mevzu bu? Sizlikçi, satıldı mı Berat? Neç bil oldu? 7800, yılı neçe? 22 yıllar bu, 7800 dolara satıldı. Hullas, bana şu maşine, Hyundai Porter avtomobili. En dahşat, en udar maşinelerden. Fakat yine dizel de yokluğusu. 26 tane motorda çıkanı da. Kimge kızı olsa elbette, yoksa. Konraklıyla, Brizot Storm'un yürgen, magnetofonları Sidinas kızıydı, Bakoyları kızıydı. Kani seni yeri bor elbette, orkasında Joy. Burca kremi yürüyen bol. Koza salon. Koza salon. Balonları hamas yenge. Ne işler asfaltı yap? 910'ta. 910'ta. Ne iş bul bu? 12. Toza mı bu? Kreskes. 12 bin dolar. Kami bor. Ne iş bul yakın çeke bir amzin deki? Ne iş bul kılıçtı bu yüzden? Bel. Hala boza kılıya turu dedik mi? Ne iş bul kılıçtı deki? 10? Ya belet. Ya 10 kılıçtı mı soru yapalım. 10'ga qo'shadi. Qo'shadi. Ozgina. 12'dancha tushamiz. 12'dan tushasiz. 10'ga qo'shadi. 10.5 bo'lib qolamiz shunda. Teparoq. 10.5 tepasida qolam. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 99. 99lik. 987. 987. 3289. 3289. Bu elektriskimi bu? Yo'q. Rushnoymi bu? Qo'lda bu ko'tarib olib qana tushiradi buni? Sakrab olib qolaveradi. Sakrab olib qolaveradi. Bo'ldi. Mana kimga kerak bo'lsa, mashina bo'lsa bartay qilamizmi? Yangiroq bo'lsa? Yangi Damazga. Yangi Damazga. Oylak kurasız, parti kurur amız. Spark borlar geç. Yo. Yo mu? Ne demek? Spark'a mı yaşamış ne?